Ertalab soat 5'te butunlay quloqni teshdi, kechasi uxlab qolman shu lala eshitib. Soat 6 bo'ldi, ko'z ochib yumguncha, azgina uxlayman uyqu yaxshilab pishguncha. Ertalab tandam, bugun yakshanba xursand odam, bugungi planlarim plankasi cho'tda balla. Abedgacha ko'p narsalarga ulgurish kerak, yengash shu lama sherini yozish kerak. Kelajagimga qarab, maqsadimni saralab, rep yo'nalishini tanladim men ko'cha oralab. Soatga qarasam uzi yetdi, yetdi. Trek nomi 24'ga yetti, 24'ga yetti. Yoshlik davrlarim unutilib ketdi, 24'ga yetti. Nostalgiya negadir miyaga tepdi, 24'ga yetti. Mana bir kunim xayolaga ketdi, 24'ga yetti. Nostalgiya negadir miyaga tepdi. Ertalabdan onam duolarini olib, sekin asta mahallaga bosaman qadam. Ammo bilmadim nimaga qalbda halovat yo'q, nega doim men ko'chaga shoshaman. Zerikkanimdan sekin og'aynimga terdim, studiyada yig'ilaylik, shu bitga berilaylik deganimda og'aynimga o't, studiyaga bez vapros. Man o'tiraman instada o'tqazib abros, amiya charchadi instagram tiktok olamidan, bu g'alati xeyterlarni holatidan. Chungan chunda chunmagan uchun bu freestyle, 24'ga yetdi kamina lifestyle. 24'ga yetdi, yoshlik davrlarim unutilib ketdi, 24'ga yetdi. Nostalgiya negadir miyaga tepdi, 24'ga yetdi. Mana bir kunim xayolaga ketdi, 24'ga yetdi. Nostalgiya negadir miyaga tepdi. Uyga nechida kiraman buni bilmayman, oldinda maqsad bor hali tatmiman. 24 yetdi mohiyatim bildiman, kelajak yo'lida nimadir qildiman. 24'ga yetdim, yoshlik davrlarim xayolaga ketdi, 24'ga yetdi. Nostalgiya negadir miyaga tepdi.